Assalomu alaykum, Fayzli oshxonamizga xush kelibsiz. Bugungi videomizda Uyg'ur oshxonasining mashhur, juda ham mazali xoshan mantlarini tayyorlaymiz. Xoshan ikki xil xamirdan tayyorlanishi mumkin, drojasiz yoki drojali. Men sizlarga xoshanni drojali tayyorlanish usulini ko'rsatib bermoqchiman. Demak, oshirma xamir uchun idishga 350-400 gram unni elab olamiz. Unga 1 choy qoshiq tuz va 1 choy qoshiq quruq drojani solib aralashtiramiz. Men doimgidek xamirlarni yaxshi oshirib beradigan sifatli va ishonchli Baker Dream drojalaridan foydalandim. Sizlarga ham ushbu drojani tavsiya qilaman. Endi ustidan 250 ml iliq suvni qo'shib, yumshoq, qo'lga yopishmaydigan xamirni qorib olamiz. Zuvalani yog'langan idishda ustini yopib, 1 soat oshib chiqqunicha sig'ro joyda qoldirishimiz kerak bo'ladi. Xamir oshgunga qadar nachinkasini tayyorlab turamiz. 300 gram qo'y yoki mol go'shtini maydalab to'g'raymiz. Xohishga ko'ra 60-70 gram dumba, 3 dona piyozni ham maydalab to'g'rab olamiz. Hammasini idishga solib, tabga ko'ra tuz, zira, murch va yarim piyola suvni qo'shib, yaxshilab aralashtirib olishimiz kerak. Ochib chiqqan xamirimizni 15 dona teng bo'laklarga yoki gramda o'lchanganda 42 gramdan kesib, zuvalachali yasab olamiz. Zuvalalarni yog'langan idishga taxlab, ustini yopgan holda 10 daqiqa tindirishimiz kerak bo'ladi. Tingan zuvalalarni bittadan qo'lda ochamiz. O'rtasini juda yupqa yoyib yormaslikka harakat qilamiz. Shunda mantalarimiz antegi yirtilib ketmaydi. Xamirga birosh qoshiq to'la nachinka solib, xuddi videoda ko'rsatilgandek, yaxshilab yopishtirib tugib olamiz. Endi mantalarni ko'madigan darajada ko'proq yog'i qizdirib, birinchi tugilgan mantalarimizdan boshlab birma-bir qovurib olishni boshlaymiz. Mantalarimizni nomiga qizartirishimiz kerak bo'ladi. Qovurilgan mantalarni qasqonni listiga terib, 30 daqiqaga pishirishga qo'yamiz. Mana xoshan mantalarimiz pishib chiqdi. Uni achchiq pomidorli sos yoki ajjika bilan issiqda dasturxonga tortamiz. Mantalar juda ham suvlikkina, mazali va to'yimli bo'lib chiqadi. Buni albatta tayyorlab ko'rishingizni barchalarga tavsiya qilaman. Doimgidek videoga like bosib, uni yaqinlaringiz bilan bo'lishishni so'rab qolaman. Keyingi videolarda g'oyibona ko'rishguncha, xayr.